Assalomu alaykum. Kodiz uchun maxsus foundation darslariga xush kelibsiz. Yana bir marta assalomu alaykumlar. Sizlarni foundation darslarida ko'rib turgan bog'ichda xursandman. Bugun sizlar bilan nested loopga misollar ishlashni davom ettiramiz. Xo'p, o'tgan darslarda shu nested loopni o'rganib, o'shanga misol ishlashni boshlagan edik va bugun xudo xohlasa o'sha chiroyli misollar ishlashni davom ettiramiz. Demak, mana misolning shartini ko'rib turibsizlar, ekranda oddiygina sodda qilib yozilgan. Demak, x misol shartini o'qiymiz. X va n, x va n sonları berilgan, quyidagi ketma-ketlikning ifodasini toping deyilgan. Ya'ni bizga ikkita son beriladi va shu ketma-ketlik asosida mana shu ifodani, mana shu ketma-ketlikni yig'indisini hisoblashimiz kerak ekan. Misol uchun yozib qo'yilgan, deylik, sonimizda 7, x sonimizda 2 bo'lsa, bizda quyidagi sonlarni yig'indisini hisoblashimiz kerak. Ya'ni biz mana bu 2 ni 0 inchisi, 2 ni 1 inchisi, 2 ni 3 inchisi, hokazo, hokazo va 2 ni 7 inchisi bo'lyapti. Ya'ni 2-ninchi, 7-ninchi darajasigacha bo'lgan sonlarni hisoblab, ularni topishimiz kerak ekan. Mana bu yerda mana bu misol shartida x ni 0-inchisi, x ni 1-inchisi, x ni 2-inchisi va hokazo, hokazo x ni 7-ninchi darajasigacha bo'lgan sonlarni topib, ularni yig'indisini konsolga chiqarishimiz kerak ekan. Demak, mana bu namunada ko'rinadi, bo'ldi, tushunadi, bo'ldi deb o'ylayman. Endi mana shu misolni ishlashni boshlasak, qayna. Oddiy, eng oddiysidan boshlaymiz. Demak, bizda buni ikkita loop orqali qilishimiz kerak ekan. Hop, birinchi loopda ikkita for orqali qilamiz. Birinchi forda biz oddigina aylanishlar uchun hisoblasak, ikkinchi forda yani 2 ni darajasini hisoblash uchun ishlatamiz. Ya'ni mana bu yerda 2 ni 3-inchisini hisoblashimiz uchun ichkarida o'tgan forni ishlatamiz, 2 ni 4-inchisini hisoblash uchun ichkaridagi forni ishlatamiz, hokazo, hokazo. Umuman oladigan bo'lsak, birinchi formiz bizda 0 dan boshlab engacha aylanishi kerak. Ya'ni mana bu joyga qaraydigan bo'lsak, 7 n 7 ga teng. Biz mana bu darajaga qaraydigan bo'lsak, darajasi 0 dan boshlab o'sha 7 gacha aylangan. Demak, bitta for ochar ekanmiz, o'sha for bizda 0 dan boshlab berilgan int n desam, masalan 7 desam, hop, mana bu yerda i kichik n dan va i plus plus qilamiz. Demak, mana shu for bizda hozir daraja uchun ishlatiladi va u 0 dan o'sha 7 gacha aylanishi kerak. Ya'ni sonlarga o'zgarishi kerak. Endi mana bu yerda tenglik qo'yib olsak, endi kakras biz o'sha 7 ni ham inobatga oladi. Hozir ayni konsolga chiqarsam, u menda 0 1 0 1 2 ni 2 qolib ketdi-da, bu yerda 2 qolib ketdi. Misol xatolik bor ekan, bu yerda 2 ni qo'yib qo'ydik. Mana 0 1 2, 3, 4, 5, 6, 7 deb mana shu sonlar chiqadi. Ya'ni darajalarni biz chiqara oldik. Endi bizga endi ikkinchi for kerak bo'ladi. Shu 2 ni nechinchidir darajasini hisoblash uchun. Ya'ni masalan 2 ni 0-inchisi biz endi 1. Buni mana bu katta ifodani ozgina kichraytirsak bo'ladi. 2 ni 0-inchisi 1 bo'ladi. Umuman xohlagan sonni 0-inchi darajasi 1 bo'lgani uchun mana bu joyda biz o'sha 1 ni o'zini yozib qo'ysak ham bo'laveradi. Demak, mana shu ketma-ketlikni hisoblashimiz kerak. Biz endi hisoblashni mana bu joydan boshlasak ekan bo'laveradi. 2 ni 1-inchisi 2, 2 ni 2-inchisi 4, 2 ni 3-inchisi 8, 2 ni 4-inchisi 16, hokazolarni hisoblash uchun alohida bitta for ishlatamiz. Ya'ni hozir masalan bitta pov degan o'zgarishni ochaman, uni qiymatini 1 ga yozib qo'yamiz-da. Bizda hozir mana shu 2 ni 2-inchisi yoki 2 ni 3-inchisi, xullas mana shu berilgan x-ni nechinchidir darajasini hisoblaydigan logikasini yozishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, masalan, 2 ni 2-inchisini hisoblamoqchi bo'lsak, bu degani biz 2 ni 2 marta ko'paytirishimiz kerak. Ya'ni agar mana bu yerda hozir oddiygina qilib yozadigan bo'lsam, 2 ni masalan 4-inchisini oladigan bo'lsam, bu narsa bizga teng bo'ladi. 2 ko'paytiruv 2 ko'paytiruv 2 ko'paytiruv 2 bo'ladi. Ya'ni 2 ni 4 marta ko'paytirishim kerak o'ziga. Oddiygina bo'ladi. Demak, ikkarda bitta loopim bo'lar ekan, u menda 4 marta aylanishi kerak. Ya'ni mana bu darajasi 4 bo'lsa, 4 marta, mana bu darajasi 5 marta bo'lsa, biz 5 marta 6 darajasi 6 bo'lsa, shu biz ichkari forda 6 marta aylanib, o'shani 6-inchi darajasi hisoblasak bo'lar ekan. Xo'p, mana bu yerda j degan o'zgaruvchi ochib turamiz. Xo'p, j ni kichik qilishimiz kerak nimadir sondan. Ayni qiymati 1 bo'lganda, for bizda borlig'i 1 marta aylansin. Ay bizda 2 bo'lganda for 2 marta aylansin, i bizda 3 bo'lganda for bizda 3 marta aylanishi kerak bo'lgani uchun mana shu joyga oddiygina teng i deb qo'ysak ham bo'laveradi. Mana bu qilib. Endi mana bu hozir 0 ni olib tashlasak ham bo'laveradi. Bizga 0 ni kerak emas, bizga 1-inchidan boshlangani uchun mana bu joyda 1 ni ochib qo'ysak ham bo'laveradi.
Hop, bu nəz bu gəndən kim biz mən biz oydan C plus biz qılamış. Hop, i, ahra oldu, mən şirədə pof, yəni o şey, pof bizdə başta bir boladı. Birini kop aytıramız. Yəni o şey, berilgən en sonu gəndi 2-yə, indi biz bəyada x sonu berilgən, x-ki tənəsli qoyarız. İndi x-də 2-də bir dər. Nəhə, hızlı gəmətlər, demək o şəni x-ki kop aytıra qoyarız. Yəni, 1-ni 2-ye kop aytaramız. Birinci holatda u bizga 2-ni beradi. Keyin mana bu yerda ikkinchi holat bo'yicha bizda for 2 marta aylanib, bu 4 ga teng bo'ladi. Xo'p, birinchi holatda biz mana bu yerda 1-ni alohida pastga qo'shib ketsak bo'ladi. Ya'ni mana bu 1-ni hech qanday logika aralashtirmasdan hisoblasak bo'ladi. Xo'p, keyin endi mana shu yerda hozir hisob qilib, povning qiymatlarini konsolga chiqarsak. Povning qiymatini konsolga chiqarsak va bizga u ma'lumotga narsa chiqdi. Ya'ni qaynab 2.7 darajasigacha bo'lgan sonlar chiqdi. 2.7 oxirida 128 edi. Xo'p, 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi, 7-chi va 7-chi darajasi ham chiqdi. Ya'ni ikkini shu darajalari konsolga chiqdi. Xo'p, endi biz nima qilishimiz kerak? Bularni yig'indisini yig'ishimiz kerak. Ya'ni men hozir mana bu joyda sum degan bitta o'zgaruvchi yarata olsam, mana tepada int something 1 deyman. Aytgancha, mana bu ketma-ketlikda bizda nima yetishmayapti? Bir turgan ekan, o'sha bir qatdan keldi degan savol turib. Mana bu yerda 0 bo'ldi, i 0 bo'ldi. Mana bu yerda j ni 1 dan boshlayapmiz. Birinchi holatda bir kishi yoki teng 0 degan narsa turadi. Shu sababdan ham bu for'incha kirmasa, mana bu yerda davom etib ketayotibdi. Shunaqa ishlayapti hozir. Endi mana bu yerda biz i yana shu 1 dan boshlab chiqarsak ham bo'laveradi. Ya'ni aynı qiymatini uchun 0 ni qarab o'tirmaymiz. Ya'ni berilgan sonning 0-chi qiymatini qarab o'tirmasdan sirasi birinchi darajasini hisoblab ketsak bo'laveradi. Hozir ishlatadigan bo'lsak, bizdan shu 1 chiqmaydi, qolgan hammasi chiqib turadi. Endi 1 chiqmadi chunki biz mana bu for ichiga kirdik, mana shu kodlarni bajardik. Endi 1 ni ham chiqarishni xohlasak, biz uni alohida konsolga chiqarib qo'ysak bo'ladi. Masalan, sumni konsolga chiqarib qo'yamiz. Alohida qilibdi. Sami qiymati 1 edi, biz uni boshida 1 deb oldik va mana ular konsolga chiqdi. Endi qarang, mana shu joyda endi bizda shu sonlarning yig'indisini hisoblashni so'rayapti. Sam degan o'zgaruvchini olaman, o'sha sam degan o'zgaruvchiga sam plus o'sha pomni qo'shib qo'yamiz. Xo'p, ichkaridagi for bizda berilgan sonning nechinchi darajasini hisoblash uchun ishlatiladi. 2-chi, 3-chi, 4-chi, hokazo. Xo'p, tepadagi forda o'sha asosiy sikllar bo'lib, ayni qiymati o'zgaryapti va biz bu yerda sumni hisoblab ketyapmiz. Rahmat bersangiz, mana bu yerda po bizda fordan chiqqan paytda shu hozirgi x sonini nechinchi darajasi bo'lib chiqadi. Biz uni qaytadan yana o'sha sumga qo'shib qo'yamiz. Xo'p, i mana bu joyda oxirida olib turib sumni konsolga chiqarib qo'ysam, ishga tushsak hozir buni. Mana o'sha 1 bilan 255 chiqdi endi. Mana buni olib tashlashimiz kerak. Mana 1 ni olib chiqaradigan joyni olib tashlasak, bizga o'sha 255 chiqib berdi. Ya'ni biz hozir shu berilgan n sonidan berilgan x va n sonlarini quyidagi formulaga formula asosida yig'indisini hisoblab konsolga chiqarib berdik. Va hokazo. O'ylamanki buni tushundingizda, qiyin joyi yo'q edi. Asosiy joyi mana bu ichkaridagi forda biz daraja hisoblash uchun ishlatyapmiz. Mana bu forda biz asosan mana bu summalarni yig'ish uchun hisoblayapmiz. Mana bu summalarni qilyapmiz. Ichkaridagi forda mana shu darajalar kelyapti. 2-1, 2-2, 2-3 holat. Xo'p, 0-chi holatda biz uni alohida hisoblashimiz shart emas, chunki har qanday sonni 0 darajasi 1 ga teng bo'ladi. O'shuning uchun biz uni mana bu yerda sumga 1 ni tenglab ketdik, ya'ni sum 1 ga teng bo'ladi. Va hokazo. Demak, keyingi darsda ko'rishguncha xayr, omon bo'linglar va har doimgidek .pisyllarni develop your brain.